Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Madina ayvon ustuniga suyangancha o'ylanib turar. Ovsini Sojidani gaplari sirayam ezgulik sari emasligini tushunganday bo'lardi. Lekin ishongisi kelmasdi. Chunki shuncha yil katta bir hovlida birga yashadilar. Eri o'lgandan beri unga tinchlik yo'q. Bir yildan beri ovsini Sojida uni o'z qoliga qo'ymaydi. Tavba. Qaynota qaynonasi ham bu gaplardan xabarlari bor. Lekin ular ham jim. Bechora dardini kimga aytsin? Yaqin odami kim? Akalarigami? Ularning ham o'z tashvishlari bor. Yangalarigami? Yolg'iz uni juda qiynagan mahal bu mashmasha kerakmidi? Onajon, yig'ladingizmi? Kim xafa qildi? Dedi katta qizi Oqila. Yo'q qizim, hech kim xafa qilmadi. O'zim charchabman shekilli. Senga shunday tuyulyapti qizim, deya Madina ko'z yoshini qizidan yashirishga choqlanib, qizini sochlarini siladi. Onajon, siz nimanidir yashiryapsiz. Juda charchaganingizda ham bunday g'amgin holga tushmas edingiz. O'zingiz aytardingiz-ku, qiz bola onasiga sirdosh bo'ladi deb. Ayting, kim xafa qildi buvimmi? Dedi o'g'li. Madina esa qizi ham hamma narsaga tushunib, aqli yetadigan bo'lib qolganini anglab, uni chalg'itish uchun, "Yur qizim, undan ko'ra ona bola bir palov pishiraylik. Ha, demay singling ham maktabdan kelib qoladi", dedi Oqilaga. Madina qizi bu javobdan ko'ngli to'lmaganligini bilib, ichidan zil ketdi. O'zi ham yetimlikni boshidan kechirgan, biladi. Endi bolalari ham yetimlik tonini kiyishganidan ko'ngli o'ksidi. "Madina, nima bo'ldi? O'ylab ko'rdingizmi? Har qalay o'zingizga ham yaxshi bo'ladi. Yolg'izlik yomon", deya yana eski qo'shig'ini boshladi. "Oyimlar ham, biz ham rozi. Madina ham hali yosh, chiroyli, aqli hushi joyida. Vaqtida bittani etagini tutib oila qurgani yaxshi. Erta indin qizlari ulg'ayib turmushga chiqib ketishsa, bir o'zi shoppayib qoladi. Qolaversa ota tarbiyasi kerak qiz bolaga. Madinaxon, mana meni aytdi dersiz. Turmushga chiqsangiz hayotingiz yaxshi bo'lib ketadi. Birorta farzand talab bo'lsa-ku baxtingiz", deb gapini davom ettirardi Sojida. Madina ovsinining gaplarini eshitishga toqati yetmay, gapini bo'ldi. "Ey opa, bo'ldi. Bir kami bo'yi yetay deb qolgan qizlarimni o'gay ota ostonasida xor qilishim qoluvdi. Men hech qayoqqa ketmayman. Qizlarim ham shu ota uyida ulg'ayishib, shu uyda qolishadi. Siz mening tashvishimni qilmay qo'ya qoling. Qizlarimni baxti ochilib ketgani yaxshi. Men yolg'iz qolmayman. Ungacha Xudo omonlikni bersin." "Ha, endi aytdim-da. Yolg'iz qolib ketmang deyman-da." Sojidaning rangi tusi o'zgarib, arang tilida shu jumlalar aylandi va buzraygancha aftini bordi. "Men ham begonanikiga qizlarimni sig'indi qilib yurmayman. Otasini ruhini notinch qilmayman. Qiyomatda otasining yuziga qaysi yuz bilan qarayman? Opajon, agar meni xafa bo'lmasin desangiz, boshqa bu haqda menga og'iz ochmang, iltimos. Kuygan yuragimga siz ham namakob sepmang." Ovsini ensasini qotirib yuzini chetga burdi. Madina jonidan o'tib ketgan gaplarni tahlil qila turib, bu fikrlar faqat ovsiniga emas, qaynota, qaynonasi va qaynog'alariga ham tegishli ekanini chamaladi. Sojida ovsinining to'rtta o'g'li bor. To'rttalasi ham uylanish yoshiga yetib qolishgan. Ularni uylantirish uchun esa uy yo'q. Hammasi tilini bir qilishib, Madinani aldab avrab uydan chiqarishmoqchi. O'g'illarining ham birini shu uyga uylantirishmoqchi. Yetim qizlarning ham uyiga ega chiqishmoqchi. Nima qilsin ekan-a? Bu mojarolardan qanday qutulsin ekan? Madina tunu kun shu o'ylar ustida o'ylar va bosh qotirar edi. Kunda kunora qaynonasi va ovsinining nashtar kabi yuragiga sanchiluvchi so'zlaridan ozorda bo'lgan yuragi og'rib, kayfiyati buzilardi. Dardini aytay, ko'nglini bo'shatay desa, yonida bir dardkashi yo'q. Eh, qani edi ota va onasi hayot bo'lsa-yu, ularning bag'riga borib, biroz dardlardan chekinib, ularning bag'riga borsa, ularga erkalanib, g'amlarini biroz bo'lsa ham unutsa,
ertaga nima bo'lishi yolg'izgina Allohga ayon. O'shanda Madina 3-sinfda o'qir edi. Ota-onasi uzoq qarindoshlarnikiga to'yga boradigan bo'lishdi. Onasi akalariga to'ydan kechroq qaytishini, singlisiga ko'z-quloq bo'lib turishini qayta uqtirib, Madinani bag'riga bosib yo'lga chiqishdi. Shu kuni ilk bora ota-onasi bilan to'yga borolmagan Madina tumtayib, arazlab, hech kim bilan gaplashmasdan qoldi. Akalari bilan maktabdan qaytib, onasi tayyorlab ketgan ovqatlardan tamaddi qilgan bo'ldi. Baribir onasi va otasini qattiq sog'ingan, ularni ko'rgisi kelib, tomog'idan hech narsa o'tmadi. Kech tushib, osmon oy yulduzlar bilan munavvar bo'ldi hamki, ota-onasidan darak yo'q. Qizaloq kechqurun to'xtatmadi. Darvozaxona yonidagi o'rindiqda oyoqlarini quchoqlagancha ota-onasini kutib o'tiraverdi. Akalari qancha aldab avramasin, ovutib erkalamasin, Madina uyga kirmadi. Oxiri devorga suyanib uxlab qolgan singilchasini katta akasi ko'tarib olib kirib o'z joyiga yotqizib qo'ydi. Qizcha tongda orziqib uyg'ondi. Onam bilan otam kelishgandir. Ammo ularning yotog'i bo'shligini ko'rgan murg'ak ko'ngil yana umidsizlik dengiziga cho'kib qoldi. Onamni sog'indim, otamni sog'indim deya injiqlanib, erkalanib, maktabga ham bormadi. So'ng esa tushdan keyin amakisi va tog'alari ota-onasining kuyib, qorayib ketgan jasadlarini topib kelishdi. Ma'lum bo'lishicha, ular kechki payt to'ydan qaytayotib, yo'lda yuk mashinasiga to'qnash kelib, avtohalokatga uchrashibdi. O'sha mash'um kuni uylarida qiyomat bo'ldi. Ota-onasining o'limidan keyin Madina butunlay o'zgardi. Dugonalariga qo'shilib o'ynamas, akalariga erkalik qilmas, hech kimga bir og'iz so'z demasdi. Otasi bilan onasining ma'rakalari o'tib, buvasi va buvisi Madinalarnikida yashay boshladi. Yana tong o'tib, kun botib, kunlar o'tib ketaverdi. Yil o'tib Madinaning to'ng'ich akasini uylantirishdi. Tohir akasi va Rohila kelin oyisi chindan ham Madinaga ota-onalik qilishga harakat qilishdi. Vaqt soati kelib o'g'illarini ham uylantirishdi. Alohida uy-joylar qilib chiqishga ko'maklashishdi. Madinani tog'asining o'g'liga uzatishmoqchi bo'lib yurishgandi. Qayerdan qaynonasi paydo bo'ldi-yu, Rohilaga yopishdi qo'ydi. Mana shu qaynisinglingizni men kelin qilsam, boshini silab, onalik mehrini bersam deb. Akalari boshida ko'nishmadi. Ammo kelin oysa ayol emasmi? Sovchi xotinning badavlat, puldor ekanligini ko'rib, uning yolg'on va'dalariga chippa-chin ishondi qoldi. Madina bu xotin shuncha qizlar turib, nega meni kelin qilmoqchi bo'ldi ekan deya hayron bo'lardi. To'ydan keyin buning asl sabablarini anglab yetdi. Kuyov Mardonbek asli xasta ekan. Hattoki nogironlik nafaqasini ham olar ekan. Shuning uchun u ko'ngilchan, mehribon va beozor edi. Madina bu dilkash yigit bilan tez inoqlashib ketdi. Kelin kuyov dilidagi gaplarini, dardu hasratlari va orzularini aytib dillashardi. Xullas yoshlar bir-biriga mehr qo'yishga ulgurishdi. Madina erining juda ham, juda mehribonligini, g'amxo'rligini jon-jonidan his etib turar. Bu bilan yetimlik tig'i malham tortardi go'yo. Yil o'tib, bu mehr muhabbatni yanada mustahkamlovchi rishta qizalog'i dunyoga keldi. Unga Mardonbekning o'zi Mahliyo deb ism berdi. Madina baxtiyorligi, shodu xurramligiga ko'z tegib qolmasin deya gohida o'zidan ham cho'chib qolardi. Nimaga deganda farzandi tug'ilib, Mardonbekka kuch kirgandek bo'lgandi. Endi oldingidek yo'tali qattiq xuruj ham qilmas, tez-tez isitmalab, ter ichida alaqsiramas edi. Butunlay tuzalib ketdilar xudo xohlasa deb, kelinchak ikkinchi qizalog'ini dunyoga keltirdi. Erining quvonchi birinchi qizining quvonchidan ziyoda bo'ldi. Mahliyoga dugona bo'ldi. Bir-biriga dildosh, sirdosh bo'ladi. Ikkinchi qiziga marhuma qaynonasining ismini berdi. Madina esa bolalar, ro'zg'or tashvishi bilan bo'lib, erining kasalligini unutibdi-yu, dard to bora holdan toydirib, Mardonbek o'zini tetik tutishga urinardimi,
Har qalay, turmush o'rtog'ining to'shakka yotib qolishi Madinani sarosimaga soldi. Tabib bu shifokorlarning tekshiruvi kasallikning so'nggi bosqichiga kelib qolganligini tasdiqladi. Xullas, 8 oylik to'shakdan so'ng Mardonbek Madinaning yarim ko'nglini yana ham o'ksitdi. Egasiz, farzandlarini otasiz qoldirib, bu yorug' dunyodan vidolashdi.